Alloh taolo bandani o'zi bilan gaplashadimi degan savol bor. Bandani o'zi bilan gaplashadimi desa, mana dunyoda biz dunyodagi sababiy dunyolarga moslangan bandamiz. Bizga hamma narsa moslashtirilgan. Kislorod ma'lum bir miqdorda. Ozgina oshib ketsa dunyo yonib ketadi. Kamayib ketsa biz yasha olmaymiz. Yer tortish kuchi ozgina ko'payib ketsa pachag'imiz chiqarib qo'yadi. Ozgina kamaysa uchib ketamiz. Dunyoning hayoti shunaqa. Biz karbonat angidrid chiqarib kislorod yutamiz. Bizga bu kislorod ya'ni deposi, kislorodni zaxirasini daraxtlar qilib beradi. Ular kislorod chiqarib karbonat angidridni yutadi. Bizga tayyorlaydi. Biz bu dunyoda shu sharoitlar uchun moslangan odamlar. Shu moslangan odamlarga Alloh subhanahu va taoloning bu sharoitlarda, ya'ni bu laboratoriyik maqomda ko'rib bo'lmaydi, ko'ra olmaymiz. Chunki bizning kuchimiz yetmaydi bizda ma'lum bir sabablarga ko'ra hayotimiz. Eshitish ham mumkin emas. Allohning asl kalomini eshita olmaymiz. Biz nimani eshitamiz? Allohning kalomiga ishora qiluvchi harflar bilan eshitamiz. Qur'on o'qiganimizda Allohning kalomiga dalolat qiluvchi Qur'on bu. Qiyomatda bo'lsa Allohning kalomini eshitadi banda. Bir hadis bor, bir banda. Lekin uzr. Qiyomatda bir banda ni Alloh taolo o'ziga xitob qiladi, hech kimga eshittirmasdan. Hatto quchoqlab turib, quloqiga zikr qiladi, ya'ni aytadi degan matnlar bor. Banda nima gunoh qilding deydi. Desa banda gunohlarini e'tirof qiladi. Falon gunohni qildim, piston gunohni qildim deydi. Banda Alloh taolo biladi, lekin o'ziga e'tirof qildirish uchun so'raydi undan. Shunda keyin ba'zilarini bekitadi. Falon gunohni bekitadi. Xijolat qilganda Alloh taolo bilishligini biladi, aytishga xijolat qiladi. Keyin Alloh taolo aytadiki, "Mana bu gunohlarni ham qilgansan-ku" deydi. Banda endi aytadiki, "Endi tamom bo'ldim shekilli" deydi. "Endi tamom pishdim shekilli" deydi. Deganda Alloh taolo aytadiki, "O'sha gunohlaringni hammasini" deydi, "savobga almashtirdim" deydi. Dunyoda hech kimga bildirmadim ham o'sha gunohlarni deydi. Sen ham o'zingdan o'zing aytmading-a, ochmading-a gunohlarni. Ha, o'sha kechirganimni sababi deydi. Shu gunohlarni hammasini kechirdim. Kechirish u yoqda tursin, gunohlarni savobga aylantirdim deydi. Sayubaddilullohu sayyiatihim hasanat oyat bor. Alloh taolo ularni sayyiat gunohlarini savobga aylantirib oladi. Keyin banda gunohlari savobga aylanib ketganligini ko'rgandan keyin endi bekitgan gunohlari ochishni boshlaydi. U ana gunohni ham qilmayman deydi. Buni ham yaxshilikka almashlikdan umid qiladi. O'sha hadisda ham bor, Alloh taolo kuladiki. Banda bilan Alloh gaplashishligi to'g'risida shuni hadislar bor. Kayfiyatini bilmaymiz biz hozir qanaqa bo'ladi, lekin Alloh taolo gaplashadi. Gapiradi va bundan olinadigan foyda bor. Banda dunyoda har doim yomonliklarini o'zi esdan chiqarmasligi kerak, lekin birovga aytmaslik kerak. Birovga aitsangiz, sizga havas qiladigan, sizga ergashadigan odam yomon narsadan ibrat olib qolmasligi kerak. Xatolaringizni o'zingiz esdan chiqarmang, birovga aytmang. Sizni xatolaringiz, yoshligingizda qilgan gunohlaringiz kelajak avlod bilmayaptimi? Alloh o'sha gunohlarni kechirganligiga dalil shu. O'zingiz ochmang. Ochmang. Ba'zilar aytadi, nima deydi? Allohdan bekitmaganimmi deydi? Bandadan bekitamanmi deb aybini aytib yotadi. Kaniyak ichgani bormi, qizlar bilan yurgani bormi, hammasini aytaveradi. Noto'g'ri bu. Noto'g'ri, gunohlarni gapirmaslik kerak. Gunohlarni gapiradigan joy bor. Qayer? Tahajjudda Allohga sajda qilib gapirasiz. U joyda aytish kerak. Alloh meni kechirgin gunohimni deydi. Lekin odamlarga aytilmaydi, bekitish kerak. Birovni haqqi bo'lsa aytish kerak deydi. Kimdir pulini yeb ketgan, kimgadir tajovuz qilgan bo'lsa, uni o'ziga borib aytiladi. Ommaga oshkora qilinmaydi. يا رب العباد وانت شتروحي